alaykum qadrdonlar. Mana eslayini o'zim aytdi, sanuzul bor edi, buzib tashladik. Uy egasi qilmaymiz sanuzul dedi. Xudo xolasa mana shu devorimiz qoldi. Keyin ana shu taraf qoldi. Mana bu devor. Bu devor tayyor. Arka yasadik. Xudo xolasa. Arka. Bu xonamiz ham tayyor. Bugun hozir baget yopishtiramiz. Atkoslar eshik tayyor. Bunisi ham. Burchaklarga ahamiyat beringlar, burchaklarga. Buni chiqarguncha o'zi ham bir 10 kun vaqtimiz ketdi. Mana shu uchala xonani. Xudo xolasa bu xona ham aboyga tayyor. Bugun baget yopishtirsa, patolog kelibdi sepadi bo'ldi. Bu xonamiz ham tayyor. Devor patolog. Bunimiz bort chekkadan 15 qochgan. İki tarafı led bo'ladi. Narujniy, внутренний. И ana bu xona ham patologi tayyor, rang qilingan oq. Bortni bir boshqacha rang qilamiz. Buni ham shu aboy qoldi, shu bort qoldi, svetilniklarni bugun qisqa. Xudo xolasa yakunlanib qolyapti ishimiz. Allohning izni bilan. Endi hali pastda ham ishlari ko'p. Endi aka hozir bor shu qilayotgan ishlarimiz.